Hammaga salom. Bu Adliya Digest. 28-oktyabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida sud ekspertlik faoliyati to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishdayoq qabul qilindi. Qonun loyihasining qabul qilinishi sud ekspertiza sohasida ochiqlik va shaffoflikni kuchaytirish, shuningdek, nodavlat sud ekspertlik faoliyatini rivojlantirishga xizmat qiladi. Adliya vaziri Akbar Tashqulov Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar adliya vazirlarining navbatdagi 12 majlisida ishtirok etdi. Tadbirda Rossiya, Belarus, Hindiston, Eron, Qozog'iston, Xitoy, Pokiston, Tojikiston adliya vazirlari, Qirg'iziston adliya vaziri o'rinbosari hamda Shanxay hamkorlik tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari ma'ruza bilan ishtirok etdilar. Akbar Tashqulov mamlakatimizda adliya va huquq sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar, huquqiy axborotni tarqatish, aqlli tartibga solish TSTB tizimi, raqamli adliya, sun'iy intellekt asosidagi Lex AI chatbot, sud ekspertiza sohasidagi yangiliklar, shuningdek Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar o'rtasida hamkorlik istiqbollari borasida nutq so'zladi. 29-oktyabr kuni Yevropa Ittifoqi homiyligida Twinning loyihasi doirasida O'zbekistonda izchil va soddalashtirilgan normativ-huquqiy baza sari mavzusida xalqaro simpozium bo'lib o'tdi. Simpoziumda qonunchilikni tizimlashtirish va soddalashtirish, shuningdek, tartibga solish ta'sirini baholash tizimi va uni takomillashtirish istiqbollari muhokama qilindi. Samarali yetakchilik davlat xizmatlari tizimida yangi bosqich. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va Germaniya xalqaro hamkorligi jamiyati o'rtasidagi samarali davlat boshqaruvi loyihasi doirasida davlat xizmatlari tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan muhim ishlar amalga oshirilmoqda. 30-oktyabr kuni Adliya vazirligi tomonidan Chilonzor tuman davlat xizmatlari markazida davlat xizmatlari sohasidagi so'nggi yangiliklar mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Unda ommaviy axborot vositalari, jamoatchilik faollari hamda Adliya vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolari ishtirok etdi. Davlat xizmatlari departamenti boshlig'i Eldor Mahkamov tadbir ishtirokchilariga sohadagi amalga oshirilayotgan islohotlar hamda kelgusidagi rejalar haqida ma'lumot berdi. Adliya vazirligi qoshidagi Adolat milliy huquqiy axborot markaziga Belarus Respublikasi Qonunchilik va huquqiy axborot milliy markazi delegatsiyasi tashrif buyurdi. Delegatsiya a'zolari dastlab markazning tegishli tarkibiy bo'linmalari faoliyati, Inson va qonun gazetasi hamda Huquq va burch ijtimoiy-huquqiy ilmiy jurnali birlashgan tahririyati taqdimotlari, shuningdek, Lex.uz saytida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdi. 31-oktyabr kuni Adliya vaziri Akbar Tashqulov Germaniya Bundestagining Adliya va iste'molchi huquqlarini himoya qilish qo'mitasi raisi Karsten Müller boshchiligidagi delegatsiya a'zolari bilan uchrashuv o'tkazildi. Adliya vaziri Akbar Tashqulov delegatsiya vakillariga Adliya vazirligining vazifa va funksiyalari hamda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlar haqida so'zlab berdi. Uchrashuv davomida Germaniya Federativ Respublikasi Adliya vazirligi bilan huquqiy hamkorlik to'g'risidagi qo'shma deklaratsiyasini imzoladi.